Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. 9-6 cho'lak gusunitsa apparatimiz hamda orqa tomonida chizilar akalar bugun bir qator kartoshkani ichini kultivatsiya qilish uchun sizlarga olib keldik. Sepli gusunitsamiz ko'rib turganingizdek, bu sepligi. Xo'p, bu yerda mata blogimiz 7-6 kg texa mata blogimizni frezasini addenni bir qatorli qilib qo'yganimiz. Xo'p, ko'pchilik so'raydi, mata blogida kultivatsiya qilgan yaxshiroqmi yoki gusunitsada kultivatsiya qilgan yaxshiroqmi deydi. Ikkalasini ham o'ziga yarasha o'rni bor, ikkalasini ham o'ziga yarasha joyi bor kultivatsiya qiladigan. Masalan, bu texa 7-6 kg metablogimizni mana sal agati kengroq joyga qo'ydik, shtob ekinni payxon qilib ketib qolmasligi uchun. Agar bundan ham torroq joy bo'ladigan bo'lsa, ekinni urib qo'yishim mumkin. Bu tomondagi kartoshka mana anchagina qalin bo'lgan hisobiga ariqni ichiga yotib ketgan. Ko'ryapsizmi, ariqni ichida pasti hech qancha joy qolmagan. Hozir texa metablogimizni buni ichiga soladigan bo'lsak, yo'q qolib soladigan bo'lsa ekinni kesib ketadi. Shuni hisobiga bu yerga gusunitsamiz soldi. Betta ishlashini ko'rasizlar, ketdi. Mana orqasida chizili, oldidan ham tortib ketyapti. Ishlashi juda ham oson akalar. Orqada bir kishi yetalab ketsa bo'ldi. Yurishlari juda ham zo'r mana. Hozir videoni oxirida pulik qilayotganini ham i mana shu o'zi chizil qilgan joyiga aga tortayotganigacha ham ko'rsatamiz. Yurishlarini qaranglar. Qanaqa zo'r. Umuman botib qolmaydi. Yer loy bo'ladigan bo'lsa ham tiqilib qolay, boshqa bo'ldi degan narsa bo'lmaydi. Lekin pasti ariqni ichida yotibdi. Akalar 90% ariqni ichida yotibdi. Ariqni ichida uncha joy qolmagan. Shunda ham bemalol ekinni ichida mana harakatlanib ketyapti. Chizil qilib ketyapti. Hozir bundan keyin sraz agat oladiganini qo'yamiz. Chizil qilgan joyini sraz agatini olib ketadi. Kattaroq yerlar ichida ham juda ham zo'r, juda ham tez ishlaydi. Hozir birinchi skorusida yurishibdi. Agar ikkinchi skorusiga qo'yib gazni bosadigan bo'lsa, juda ham tez. Bir kunda 40-50 sotli joyda bemalol kultivatsiya qilib, agatini olib tashlasa bo'ladigan joy. Sepli gusunitsali akalar, umuman botib qolmaydi. Sepini razmeri 16 cm. Bir dona agatgacha ko'rib turibsizlar, ekin yotgan bo'lsa ham bemalol sig'ib ketyapti. Nafaqat bu ekin, malina, boshqa turdagi tor joylarga ekiladigan ekinlarga bemalol tushadi. Orqasidagi chizilini o'zimiz yasaganmiz, buni hozir bir sinov jarayoniga olib keldik. Mana hozir ikkinchi qotdi ham bitta yuradi, yaqa borib ocharini qo'yib, bitta agatni olib qo'yadi. Kimga qiziq bo'lsa, narxi komplektda puligi bor, agat oladigani bor, narxi 750 dollar. Katta joylarga juda ham zo'r aytadi. Yo'q, ekan bizda bunaqa oshchi tor ekin bo'lmaydi, bizda pastyanli kengroq ekinlar bo'ladi. 70-80 katta joylarga ekamiz. Deganlar uchun metabloida qilganlaring ham yaxshi. Lekin tor ekin joyga qilaman, tezroq bo'lsin deganlar, mana bunaqa gusunit solsalaring juda ham zo'r sizlarga effekt beradi. Video yoqayotgan bo'lsa, bitta like bosib tursalaring, xudo xolosa shunaqa videolardan ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Hozir endi bitta agat olishini ham ikkalasini ko'ramiz. Hamda hozir texa 7-6 kg metablogini ham kultivatsiya qilishini ko'ramiz. Gusunitsani akalar do'kondan shuni yog'ini qo'yib, yangini olib kelib, sizlar uchun ko'rsatib berish uchun yerga soldik. Aytib o'tganimdek, video yoqsa like bosib tursalaring, bunaqa videolardan ko'proq qo'yishga harakat qilamiz. Tomonda texamizni yurg'izamiz, texada kultivatsiya qilishini ko'rasizlar. Texani yurg'izaylik bo'ldi. Endi bunisini yurg'izamiz. Buni ham endi kultivatsiya qilishini ko'rsatamiz. Buni birinchi kultivatsiya qilishini ko'rasizlar. Keyin orqasiga agat oladiganini qo'yib, o'zi kultivatsiya qilgan joyda agatini olib ko'rsatamiz. Bunikini endi hozir chizilini olib tashlab, mana bunaqa universal plugini moslab qo'yamiz. Keyin agat olib ketadi akalar. Agat olishini ham hozir videosini qo'yamiz. Texani yurg'izib oling, keyin buni o'ylaymiz. O'chirib yoqishlari juda ham qulay. Mana bitta o'chirsalaring o'chadi. Bu ham palisda turibdi, bu ham palisga o'rnaydi. Bitta palisni alishtirasizlar, ocharini puligini qo'yib ishlatsalaring bo'ladi. Mana hozir texa metablogimiz yurg'izib, buni ham bir chizil qilishini ko'rsatamiz. Bu yer yumshoqroq edi, o'shani hisobiga pichog'ini teskari qilib qo'yib olganmiz. Pichog'ini teskari qilib qo'yganimiz hisobiga yerga oshcha botib ketmaydi. Bundan chuqurroq olsin deganlar, pichog'ini shunday o'zingizga aylantirib qo'ysalar ham vasi chuqur oladi. Faqatgina pichoq teskari qilib qo'yganmiz. Ko'ringlar mana kultivatsiya qilishni. Ikkiga oling, tezroq yursin. Ikkinchi ko'rsa tezroq yurgan holati. Mana hozir ko'rib turishinglar mumkin, pasti tor joyga kirsa ekinga tegyapti. Hozir gusunitsamizni ko'rdilaring, hech qanaqa ekinga ziyon yetkazmasdan keldi. O'shani hisobiga aytyapman, buni o'ziga yarasha ishlaydigan joyi bor. Gusunitsa apparatimiz o'ziga yarasha ishlaydigan joyi bor, shuningizga adashib qolmaysizlar. Gusunitsamizni narxini aytib o'tdim, 750 dollar. Texa metablogimizni narxi
1,300,000 so'm. Ichida shu hozir kultura chaqilayotganlari ham chiqadi bunda texada. Shu o'zida turgan bittaligi ham chiqadi. Mana. Ko'rishinglar mumkin mana. Pichog'ini teskari qilib qo'yilgan holat. O'ng'iziga qo'ysalaring, bundan yana ham chuqur qilib olib beraveradi akalar. Shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. O'zidan qaytadi, qaytib borib buni agat oladiganini ulaymizda. Sraz yana mana shu yurgan yo'lini agatini ochib ko'rsatamiz. Mana. Ketdi. Ishlashini qaranglar, akalar, juda ham zo'r. Bu ham xuddi o'sha prinsip 40-50 sotchikdan joyida bir kunda bemalol bo'ylanmasdan kultivatsiya qilib olsangiz bo'ladi. Hozir ko'pchilik bu gusenitsamizni va matablogimizni kattaroq gektar yerlarda paxtalarga ham olishyapti. Paxtani ichini chopish uchun juda ham zo'r. Kota traktordan ko'ra ekan hamishni soatiga rasxoti ikkalasiniki ham yarim litr 600 grammni. 600 gram yarim litr benzinini qo'yasiz. Bir kunda masalan 50 sotchik joyida haydash uchun 5 litrgacha benzin sarflab turib, o'zingiz bemalol kultivatsiya qilib olsangiz bo'ladi. Kota traktorni chaqir, uni kutgan, unga pul sarflab, 5 litr benzinni qo'ying va o'zingiz ishingizni bemalol qilib beradi. O'zingiz mana bunaqa past joylarda mana sortoklarni qilingan, bu yerga tagiga traktor kirmaydi, tagiga kota traktor kirolmaydi, ketmonda chopmaysizda. Mana shunaqa matablogni bitta olib, o'zingiz chizilini qilib, orqasidan hozirgidaqa agatini olishni ham ko'rsatdim. Agatini ham bemalol solaym bo'ladi. Endi gusenitsamizni orqasiga agat oladigan universal plugini qo'ydik. Hozir bundan oldin chizil qilgan joyimizni, chizil qilib ketgan joyimizni endi agatini olamiz. Ketdik. Mana o'zi chizillagan. Endi orqasidan mana agatini olib ketdik. Qaranglar, akalar, qanaqa zo'r ketyapti. Mana olasalaring, bundan chuqurroq bo'lsa, desalaring, yana ham pastga bossalaring, yana ham chuqurroq beradi. Qaranglar, tor joyda ham ketishini. Agat olishi juda ham tez, akalar. Ko'rishinglar mumkin, ishlashiga mutlaqo gap bo'lishi mumkin emas. Agatni boshiga shunday chiqasizda, qaytarib turib, yana bitta hozir iziga solsa mana shuni. Bundan ham chuqurroq agat olib beradi, akalar, ko'ringlar. Agat olishi gap bo'lishi mumkin emas. Boshqa marta bulovlarda aytib o'tganda, mana kartochkalarga yotib qolgan mana ariq ichidan hali bir qatorli pichoq qo'ysalar, mana shuni kesib-kesib ketadi. Bu gusenitsa unaqa qilmaydi. Mana shu takamiz hozir razvorot, poворот qilyapti mana. Buryapti. Yana qaytib shu agatini ichiga soladi. To'xtab turing. Mana orqasida gusenitsasi, orqasida universal plugi. Buni bu yerdan legirovkasi bor, chuqur sayoz qilib ishlatsalaring bo'ladi. Ketdik. Mana ishlashi. Qaranglar, qanaqa tez ketyapti. Orqadagi odam o'lgisa bo'ldi, akalar. Torchi juda ham mushni. Mana. Boshda aytib o'tgandim, kuniga 50-60 1 gektargacha qo'li zo'r keladigan bo'lsa, 1 gektargacha joyida bemalol arg'ini olib, chizilini qo'rsiz bo'ladi. Endi bu tomondagi texa matablogimizga xuddi shu narsani ulab, texa matablogimizga ulab turib, endi texa matablogimiz o'zi chizil qilgan joyida o'zi arg'ini oladi. Bo'ldi mununi. Bunikini olib ko'rsatamiz endi. Buni o'zini agat olgan joyini ko'rlaring. Ekinda orasi tor bo'lishiga qaramay, mana ko'ringlar. Juda ham zo'r qilib agat olib berdi. Bemalol suvni olib ishlatsalar ham bo'ladi, ochib. Ekinni sug'orsalar ham bo'ladi. Tomonda endi texa matablogimizga ana arg'i oladiganini qo'yamiz sirasi. Keyin bu ham o'zini chopgan joyini sirasi agatini oladi. Kimga shunaqa texnikalar, matablog, manaqa texa matablog yoki deb ko'rib turganingizda gusenitsa apparatlari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Narxini yana eslatib o'taman. Texa matablogi 4,300,000 so'm, gusenitsamizda narxi $750 komplektda shu orqasida turgan puliga undan tashqari agat oladigani bo'ladi. Puligi universal, xohlagan razmerlaringa o'zgaradi. Mana chizildi, o'zimiz yasayapmiz, o'zini chizil yupqaroq bo'lgani hisobiga tez bukilib ketadi. Bu chizilni o'zimiz yasayapmiz, effektdagi yaxshi bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta laykni bosib qo'yinglar, sizlarga yoqqan bo'lsa chizili. Xudo xolasa shu chizildan ko'proq yasaymiz, keyin bemalol kelib xarid qilsalar ham bo'ladi. Endi mana texa matablogimizni arg'i olishini ko'ramiz. Mehnat qadrlar, beta-beta laykni bangalatib qo'yinglar akalar. Xudo xolasa ko'proq qo'yamiz bunaqa videolarni. Keyin sizga qanaqa texnikani olib borib sinab berishimiz qiziq bo'lsa, o'sha texnikani shunday nomini kommentga kirib yozib keting, ukam mana shu texnikani ham sinab berdim. O'sha texnikani shundoq sinab turib, sizga videosini qilib chiqarib beramiz mana. Texanikini agat olish jarayoni sal bunda qiyinroq. Agatni ham sal tikka bo'lib qolib, sal oldiga otganroq bo'lish kerak edi. Endi buni agat olish jarayoni. Ko'rasizlar, salpal endi yonponga og'darilish bor. O'zi bitta pichoqda ketayotganligi hisobiga yoqib-yoqib og'darilar baribir.
ko'rishinglar mumkin mana. Sal qing'ir qiyshiqligiga qaramasa, bu ham yaxshi effektga zo'r beradi. Faqatgina kengroq joylang mana, ko'ryapsizlar mana. Kartoshka shuncha keng bo'lishiga qaramay, mana o'rtada bitta kartoshkalarni yoki tor bo'lib ekilgan-ekilganini urib qo'yishi mumkin. Mata blok akalar, mata blok. Lekin gusenitsa unaqa bo'lmaydi. Gusenitsa vashi bomba bo'ladi akalar. Mana ko'rishinglar mumkin. Endi kengroq joylarga ishlatsalaring, 70-70 dan katta joyga ishlatsalaring juda ham zo'r. Zo'r effekt beradi. Xullas kimdagi mana shunaqa mata blok yoki gusenitsa apparat o'qtari yurgan bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Endi xudo xolisa hozir gusenitsa apparatimizni olib borib, pomeldori bodring ekilgan joyiga olib borib, xuddi shunaqa lekin chizil qilib kultivatsiya qilishni ko'rsatamiz. Torroq agatda ekilgan, 60 ga ekilgan pomeldori bodringni ham betob borib, sizlarga kultivatsiya qilishni ko'rsataman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Betob talaqqi bosib turibsizlar.